Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Men bu Hayotbek Alijonov. Men YouTube'da 1 soatlik tajribaga ega yangi YouTuberman. Bugun sizlar bilan YouTube kanalini qanday sozlash kerak, shu haqida o'rganib o'tamiz. Qani bo'lmasam videomizni boshladik. Bizga kerak bo'ladi bunga Google Chrome ilovasi. Bu yerdan biz o'zimizga kerakli bo'lgan akkauntni topib o'tib olamiz. Bu yerdan YouTube'ni poisk berishimiz kerak bo'ladi. Shu video aynan shu kanalda sozlangan kanalimizda chiqadi inshaalloh. Hop, bunga bitta nom topamiz. Yangi 7 ber deb yozamiz. Yo'q. Yo'q, yemay qoldi. Yangi deb yozishni aldasha. Mayli, mayli. To'g'ri olamiz hozir. Bu yerdan bizga kerak bo'ladi. Xo'p, mana bosgan narsalarning ustida chiqib turadi. Lekin to'g'ri oladi. Yangi 7 berib oladi biz. Bemalol qo'shni. Bu yerdan biz birinchida qaysi pulni ko'rsatib turishi bizni foydamizda. Monetizatsiyaga ulaganimizda mana shu pulni ko'rsatib turadi. Keyingisi bu qayta turishimiz bizga xohlagan va O'zbekistonga bo'lsa bo'ldi. Men United States qilib qo'yaman. Bu yerga tegmaganimiz yaxshi. Bular o'zi manada. Xo'p, mana bu yerda sizlar streamga ruxsat olish uchun nomerlar kirgizasizlar. Xo'p, bu yerda qanaqa yo'nalishda sizniki? Sayohat, hop, film, animatsiya, o'yinlar, musiqa, yangilik, hayvonlar, sport, texnologiya. Bizniki qanaqa? Bizniki animatsiya yo'q, bizniki sport ham emas, texnologiya emas. Bizniki mayli blog bo'lib qolsa. Bu yerda birorta tanlashim shart emas. To'g'risini tanlab qo'yinglar. Bu yerlar uncha shart emas, chunki bu yerlar keyin kerak bo'ladi. Bu yerlarga biz tek, mek larni to'ldiramiz. Shu inshaalloh hammasini ko'rsatib o'tamiz. Bizga yana bitta bu yerdan yangi oyna ochib olamiz. Chat, o'ziga chat emas. Chat GPT'miz bor. Kompyuterda o'rganda osonroq bo'lardi-yu, lekin mayli, biz telefonda ham qilib o'rgatib qo'yaveramiz. Videomiz 3 minut bo'lib qolibdi. Mayli. Inshaalloh chiqadi YouTube kanalimizga. Sal ochish qiyinroq bo'lyapti. Salom. Birinchi salomni yozolmasak bizga yuz boradi. Xo'p, bu yerdan biz YouTube kanalimizga o'tib olamiz. Nikini yozamiz. Yangi 7 uchun bio yozib ber deb yozamiz. Vlog deb yozamiz. Hop, bu yerga bizga chiqarib beryapti. Biz bundoq qilib turib kopiya qilamiz hammasini. Shuni bu yerga olib kelamiz, tasdiq qo'yamiz. Bizga kerak joylarni qirib tashlaymiz. Videomiz tayyor. Monetini to'g'rilab qo'ying. Moneta. Yangi YouTube yetib ber. Qoyil, qoyil. Hop, bunga bitta logo yasab ber. Ko'rasizlar, 1 soatlik YouTuberdan qanaqa maslahatlarchi. Shu akalar, man man katta birorta normalniy YouTube kanal boshlasam, u man tanimasanglar kerak. Vlog kanal nomi yangi YouTuber nomi Qora. Hozir. Shu yerdan bittasini o'tkazib qo'yamiz. Nega bizga chiqarib bermayapti? To'xtaring, registratsiyadan o'tdik. Endi chiqarib berasiz. Oz so'radim-ku men. ChatGPT'ni boshini salom. Qizig'i yo'q deb yozyapti. Oh. Yangi yarat deb yozamiz. ChatGPT ham yuragini ezyapti. Enable, enable. Yes, yes, enable. Tayyor bo'lyapti. Hozir sekin men sizlarga o'rgataman. Bu tanlaguncha biz buni publish qilib turamiz. Bo'ldi, adashmasam eng tepasiga o'tamiz. Eng tepa tak. Bu ana qancha ko'rilgani bu. Kiraman sizlar bitta narsa o'rgatib ketaman, sekreti. Menda real time bitta olsanglar nechta uni bo'lganini ko'rasiz. Akalar ko'ryapsizlarmi? 20 minut bo'ldi. Men YouTube kanalini ochib shu videoni tanlayotganim 20 minut. Bez montaj qo'yiladi akalar, javob beraman. Bez montaj shu YouTube kanaliga. Va opangni emmaga ammalariga salomat ko'r, tezlash. Ungacha biz choy ichib turamiz, choy. Akalar choy. 15 minutlik YouTuber nima ishlar qo'lyapti? O, bizni YouTube kanalimiz uchun logo tayyor. Inshaalloh buni qo'yamiz YouTube'ga kanalimiz uchun. O, bu kanal ko'rasizlar akalar, o'p ketadi. Ishonmaysizlarmi? Ishonmaydiganlar komment yozib ketsin. Men ishonmayman deb. Rasmlarga ahamiyat bermaymiz. Dante sal pastroq olib turaylik. Dante. Hop, baqayam bir qo'yib qo'yaylik. Akalar, like bilan subscribe esdan chiqmasin. Subscribe nimaligini bilmaydiganlar uchun obuna bu. Biz akalar ko'ryapsizlar, yangi YouTube kanal ochib, svejiy video qilyapmiz. Shuning uchun like, subscribe. Endi bunga banner yasatishimiz kerak. Banner yasab o'tamiz. Banner. Banner, nima? Banner nasab shu kanal uchun. Hop, kutamiz. Necha soatda tayyor bo'lishini kutamiz akalar. Kutamiz. Kutaman deydi-yu. Hop, kutamiz, bizga qizig'ida-yu. Chunki kutish bo'yicha chempionmiz. Biz ungacha publish qilib turamiz. Hop. Menga shuni yozinglar, bu kanalimiz nima haqida, nima yo'nalishi, nima bo'pti? Men shu savol qiynayapti. Meni kanalim nima yo'nalishda? Eh, akalar. Menga yozinglar shuni kommentga, please. 20 minut bo'ldi mana YouTube'ga YouTuber bo'lishimizga 20 minut. 2 minut oldin bitta video ko'rdim YouTube'da qanday daromad qilish. Oh dedim, miyaga bittada keldi. Mana bo'ldi, YouTube video olaman dedim. Uni yaxshilab ko'rib chiqdim. Bir 6 marta qayta ko'rdim. Please subscribe. Deyishuvdi har bitta joyda manga. Uni endi mana please subscribe desam, maniki birga chiqarmikin dedim. Shuning uchun mana please subscribe. Like ham bosinglar akalar. Like bosmagan xushtor. Hop, internetimiz tez ishlayotgani uchun mana Wi-Fi'miz oldiga chiqib ketyapti. Albatta, albatta. Wi-Fi'miz oldiga chiqamiz. Hop, akalar, like bosamiz. Like bosamiz akalar, like. Ey, please subscribe shu kanal uchun menga ko'p bitta chiroyli nick bilan 14 coinda o'zgartirmasak hamma. Hop, akalar, subscribe bilan like bosib ketinglar please-ga. Mana endi trendga chiqadi. Inshaalloh trendga chiqar menikini ham. Hamma joyda please subscribe deb chiqyapti. Akalar, mana shu yerda kim tushunsa menga yozib olsin. Men Telegram pastga yozib qo'yaman. Men shu kanalimni настройка qilib beradigan odam bo'lsa, pulini bermayman-u, mayli qilib bersin. Ko'ngil uchun akalar, men uchun. Menda zo'r bola uchun. Yangi YouTube. Yo'q akalar, mana qaranglar YouTube kanali. Yangi YouTuber. O, YouTuber, YouTube. Bo'pti akalar, logo banner tayyor bo'lsa qo'yib qo'yaman, tayyor bo'lmasa qo'yib qo'ymayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like, subscribe lekin akalar, men aytgan gap. Uni